Xo'p, aka, mashinangizni ko'rdim. Nech pulga sotmoqchisiz buni? Hozir mashina purishlar $8000 qilishdi. Zo'r pul qilishdi. Ne sotmadingiz? Mashina Adamlar nomlardi. Adamlar hozir Anisadalar. Hamma mashina purishlar pulini notariusda sanaymiz deyapti. Lekin hozir Adamlar notariusga boradi. Sharoitlar emaslar. Mashinani sotishimning sababi Adamlarning operatsiyalariga pul kerak. Nech pul kerak? Doktorlar operatsiyaga 5000 ketadi deyishyapti. Ha, operatsiyaga pul zarildi. Mayli, agar $5000 ga bersangiz, naq pulingizni olib qolaman. Ana u yog'iga adezda banisdan chiqqularcha notariusiga sabr qilib turaman. Ozgina insof bilan olib qoling. To'g'ri kelsa shu. Mashinani o'zi nech pulga sotding o'g'lim? $5000 ga sotdim-da. Bolam, o'ylab gapir.